assalomu alaykum ahli youtube ahli telegram bizni doimiy ravishda kuzatib boruvchi aziz tomoshabin siz youtubedagi ahrorbek kanalini tomosha qilmoqdasiz bugungi yangi video roligmizda esa telegramda sarmoyali va shuningdek passiv doimiy daromad keltiruvchi proyektimiz to'g'risida gaplashamiz Bu manzili video ostida va telegram kanalimizda joylab qo'yilgan kirib daromad topishni boshlashingiz mumkin birinchi navbatda qanday qilib ro'yxatdan o'tish va daromad topish to'g'risidagi ma'lumotlarni ketma ket e'tiboringizga et taqdim etamiz botga kirganimizdan so'ngra eng pastida start tugmasi joylashgan bo'ladi shu tugmani tanlab o'tamiz tanlab o'tganimizdan so'ngra quyidagi bo'lim ochiladi va siz ko'rsatilgan mana bu tekst pastida qaysi birida mavjud bo'ladigan bo'lsa shuni tanlab o'tasiz tanlab o'tganimizdan so'ngra keyingi bosqichga o'tib olamiz va barcha o'sha shart sharoitlari ko'rsatilgan shularga rozi bo'lish tugmasini tanlab o'tamiz tanlab o'tganimizdan so'ngra eng pastida o'zini kanal va chatlariga barchasiga obuna bo'lib qo'yamiz obuna bo'lishimizning sababi biz yangi ma'lumotlar to'g'risida doimiy xabardor bo'lib boramiz barchasiga obuna bo'lgandan so'ngra mana bu tugmani tanlab o'tamiz ya'ni obuna bo'lganligimiz to'g'risidagi ma'lumotni tasdiqlash to'g'risida va shuningdek biz o'zimizni telefon raqamimizni jo'natishni so'raydi eng pastida tugma hosil bo'ladi shuni tanlab o'tadigan bo'lsangiz avtomatik tarzda raqamingiz jo'natiladi demak barcha ma'lumotlarni sozlab ro'yxatdan o'tdik endi esa daromad topishimiz uchun biz birinchi navbatda hisobni to'ldirishimiz kerak eng kam ish boshlash summasi yuz rublni tashkil etadi buning uchun kashelyok bo'limini tanlab o'tamiz tanlaganimizdan so'ngra bu yerda daromadni to'ldirish payr sistemasi orqali amalga oshiriladi bu botimiz matrisa sistemasi orqali ishlaydi shu sistemadan foydalanib daromad topishimiz mumkin demak hisobni to'ldirishimiz uchun пополнить баланс tugmasi ko'rsatilgan shuni tanlab o'tamiz va bu yerga summani kiritishni so'ramoqda eng boshlash oddiy summasi va kam summasi 100 rublni tashkil etadi bu yerga 100 rublni kiritamiz va jo'natish tugmasini tanlab qo'yamiz bu yerda hisobni to'ldirish uchun mana bu tugmani tanlab o'tishimizni so'ramoqda оплатит 100 rubl tugmasi bor mana ko'rib kuzatishingiz mumkin shuni tanlab o'tishimiz bilan bizga adres berilgan ya'ni payer sistemamizga kirishimiz uchun otкрыть tugmasini tanlab o'tamiz va turli brauzerlar orqali o'sha payer saytiga bizni yuboradi kiramiz va ma'lumotlarni to'ldirib summani jo'natishimiz kerak buni ham hozir amaliy tarzda ko'rsatib o'tamiz demak payer koshelyok manziliga bizni yubordi barcha ma'lumotlarni kuzatishimiz mumkin bu yerda siz hisobingizni to'ldirish summasini ko'rsatib o'tgan bu yerda payer sistemasi bor birinchi bo'lim orqali kuzatib borishimiz mumkin payer stemasini tanlab o'tadigan bo'lsak quyidagi ma'lumotlar ko'rsatib berilgan bu yerda rubl ko'rib turganingizdek rublni tanlab o'tdik tanlaganimizdan so'ngra mana bu tugmani tanlab o'tishimiz bilan barcha ma'lumotlarimiz tasdiqlanadi va daromadimiz botga o'tkazib beriladi endi esa botimizga qaytamiz botga qaytganimizdan so'ngra status bo'limi joylashgan ya'ni turli darajalar va daromad topishni faollashtirish bo'limi hisoblanadi bu yerda asosiy uchta status bo'limi joylashgan shularni birini tanlashimiz kerak hisoblanadi birinchi navbatda start ya'ni boshlovchi bo'limni tanlab o'tamiz ya'ni eng arzoni va shundan boshlab daromad topamiz va boshqa statuslarni sotib olishimiz mumkin bu yerda deyarli də, o'nta matrisa bor va narxi ham shuni tashkil etadi birinchi matrisa ko'rsatib berilgan hozir esa bizda birinchi matrisa faollashtirilgan Ə, siz kirganingizdan so'ngra misol birinchisini sotib olmoqchi bo'lsangiz birinchisini tanlab o'tasiz tanlaganingizdan so'ngra bu yerda summa hisobingizda mavjud ekanligi ko'rsatib beriladi va tugmani tanlaganingiz bilan birinchi statusni ya'ni matrisani sotib olishingiz mumkin boshqalari ham narxi turlichani tashkil etadi ikkinchi matritsani sotib oladigan bo'lsak narxi ikki yuz rublni tashkil etadi siz ozgina daromad topib boshqalarni ham sotib olib kengaytirib daromad topishni yanada oshirib borishingiz mumkin ya'ni oxirgi matritsani ko'radigan bo'lsak bu matritsa orqali ekstra bonus bo'lim mavjud shu bonusni olishingiz mumkin bu bonus besh yuz ming rublni tashkil etadi bu to'g'risida barcha ma'lumotlar mavjud barcha qo'shimcha ma'lumotlarni telegram kanalimizdan va video описaniy yozib qoldiramiz kerakli bo'lgan barcha ma'lumotlarni boshqa bo'limlardan ham olishingiz mumkin faollashtirganimizdan so'ngra quyidagi amallarni bajarishimiz kerak buning uchun pro продвижения tugmasi joylashgan shuni tanlab o'tamiz va bu yerda ma'lumotlar berib o'tilgan ekstra bonus bo'limlari orqali olgan daromadlarini ko'rishimiz mumkin ekstra bonus orqali siz o'ninchi darajaga yetadigan bo'lsangiz besh yuz ming daromadni olishingiz mumkin ya'ni sotib olasiz o'sha o'ninchi darajani va hamkorlarni jalb qilishingiz kerak buning uchun siz quyidagi ko'rsatilgan adres mavjud shuni tanlab o'tamiz mana bu ko'rsatilgan adresni boshqalarga jo'natib ularni ham taklif qilishimiz kerak faqatgina boshqalarni taklif qilish jarayonida siz shu proyekt to'g'risida qisqacha ma'lumot bering qanday qilib ishlanadi va daromad nima sababdan kelib tushish to'g'risidagi ma'lumotlarni aniq beradigan bo'lsangiz ular daromad topishni boshlashlari mumkin hamkorlik adresimizni esa quyidagi bo'lim orqali topishimiz mumkin prodvijeniya tugmasini tanlab o'tadigan bo'lsak hamkorlik adresimiz ko'rsatib beriladi shuni kopiya qilamiz va do'stlarimizni taklif qilishimiz kerak qancha ko'p do'stlarimizni taklif qiladigan bo'lsak shuncha ko'proq daromad olamiz va ular yana boshqalarni taklif qiladigan bo'lsa ular ham shuncha ko'p daromad topishlari mumkin foydalanish va botdan foydalanishning asosiy summasi yuz rublni tashkil etadi yuz rubldan foydalanishni boshlashimiz mumkin va olingan daromaddan yana boshqa matrisalarni foydalanib daromadni oshirib borishimiz mumkin uzoq muddatli va mustahkam daromad proyekt hisoblanadi demak bu yerda de, ishlagan daromadimizni chiqarib olish summasi ikki rublni tashkil etadi ikki rubl ishlab olgandan so'ng chiqarib olishingiz mumkin payer kashlyugingizga va shuningdek kashelyok bo'limi joylashgan shu bo'limni talab o'tadigan bo'lsak barcha ma'lumotlarni kuzatishimiz mumkin hisobni to'ldirishimiz ishlagan daromadni chiqarish va mablag'ni boshqa do'stlarimizga o'tkazib olishimiz mumkin va boshqa matrisalarni faollashtirish bo'limi joylashgan biz birinchi matrisani faollashtirganimiz uchun ikkinchi matrisaga o'tishimiz ham mumkin o'tish summasi ikki yuz rublni tashkil etadi shundan foydalanib boshqalarni ham faollashtirishimiz mumkin ishlash juda ham oddiy hamkorlik bo'limlaridan foydalanishingiz mumkin va hamkorlarni qanday jalb qilishni bilmaydigan bo'lsangiz telegram kanalimiz va youtubeda alohida video rolik bor hamkorlarni qanday qilib jalb qilish to'g'risida va hozir esa ekstra bonus bo'limi to'g'risida ma'lumot berib o'taman bu juda judayam katta imkoniyatni bizga taqdim etib qoladi ekstra bonusdan foydalanish summasi har xilni tashkil etadi misol biz birinchi matrisadan foydalanadigan bo'lsak biz ming rublgacha ekstra bonus olishimiz mumkin va boshqa matrisalarga o'tiladigan bo'lsa boshqacha daromad olishni ko'rib kuzatishimiz mumkin barcha ma'lumotlarni ko'rib kuzatishingiz mumkin va shuningdek qo'shimcha va yangi ma'lumotlar telegram kanalimizda joylab qo'yilgan kirib o'rganib xulosa chiqarib daromad topishni boshlashingiz mumkin bot to'g'risidagi ma'lumotlarni siz va o'zingizni fikrlaringizni komentariyada yozib qoldiring keyingi videoroliklargacha sog' omon bo'ling